En son yenilikler. Artur Media. En zamonaviy video tasvirler hamda fotokarnay surnay xizmatlarining barchasi bu Artur Media. Murojaat uchun telefonlar 94 kodi bilan 249 56 56. Tanlov sizning qo'lingizda. Taklif bizdan. Bahor oyi uchun chegirmalar boshlandi. Shoshiling. Chegirmalar aynan siz uchun. Chegirmalar. Xorozdan ham erta turadi. Lavhalardan tarix quradi. To'y bayramda tinmay yuradi. Siz bilgan shu kamerachilar. Ko'ngillar keng emas aslo tor. Shiorlari omad bo'lsin yor. Qo'li tolsa shtativi bor. Siz bilgan shu kamerachilar. Kameralar turli xillari yaxshi so'zga boydir tillari, bo'sh turmaydi hatto billari, siz bilgan shu sidigancilar. Kimdir bilmas, kimlardir bilar. Kamerani kranga ilar. To'ydan keyin montajda bo'lar, siz bilgan shu kamerachilar. To'y qilsangiz, tasvirni yorar. Ham tasvirga, suratga olar. Oshpazdan sal keyinroq borar. Siz bilgan shu kamerachilar. Dilingizda shiddat ahd bo'lsin. Uyingizda shodlik baxt bo'lsin. Nasiya emas, doim naqd bo'lsin. Biz bilgan shu kamerachilar. Montajlar zo'r, yozgimi qishki. Bu gap sizga tanishdir eski. Qachon chiqar to'yimning diski? Tezlashtiring kamerachilar. G'ulom ikrom har bir onlarim, siz bor ko'nglim emasdir yarim. O'sha mening akaxonlarim, siz bilgan shu kamerachilar. Xorozdan ham erta turadi. Lavhalardan tarix quradi. To'y bayramda tinmay yuradi. Siz bilgan shu kamerachilar. Ko'ngillar keng emas aslo tor. Shiorlari omad bo'lsin yor. Qo'li tolsa shtativi bor. Siz bilgan shu kamerachilar. Kameralar turli xillari, yaxshi so'zga boydir tillari. Bo'sh turmaydi hatto billari, siz bilgan shu sidigancilar. Kimdir bilmas, kimlardir bilar. Kamerani kranga ilar. To'ydan keyin montajda bo'lar, siz bilgan shu kamerachilar. To'y qilsangiz, tasvirni yorar. Ham tasvirga, suratga olar. Oshpazdan sal keyinroq borar. Siz bilgan shu kamerachilar. Dilingizda shiddat ahd bo'lsin. Uyingizda shodlik baxt bo'lsin. Nasiya emas, doim naqd bo'lsin. Biz bilgan shu kamerachilar. Montajlar zo'r, yozgimi qishki. Bu gap sizga tanishdir eski. Qachon chiqar to'yimning diski? Tezlashtiring kamerachilar. G'ulom ikrom har bir onlarim, siz bor ko'nglim emasdir yarim. O'sha mening akaxonlarim, siz bilgan shu kamerachilar. Thank you.
Thank you.